Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, hurmatli tomoshabinlar. Allohga shukrki, so'nggi yillarda yurtimizda kitobxonlikni rivojlantirishga alohida e'tibor berilyapti. Natijada yangi va yaxshi kitoblar dunyo yuzini ko'ryapti. Ular orasida farzand tarbiyasiga oid kitoblarning o'z o'rni bor. Darhaqiqat biz farzandlarimizga to'g'ri tarbiya bersak, porloq kelajakdan umid qilishimiz mumkin. Buning uchun bizga kitoblar juda asqotadi. E'tibor qilgan bo'lsangiz, ilm ma'rifatdan uzoq, kitob o'qimaydigan oilalarda farzandlar odob-axloqdan ancha yiroq bo'ladi. Demak, biz farzandlarimiz go'zal tarbiya topsin desak, avvalo o'zimiz kitob o'qishimiz, ilm ma'rifatga oshno bo'lishimiz lozim. Men bejiz farzand tarbiyasida kitob o'qishning ahamiyati haqida so'z ochmadim. Bugungi ko'rsatuvimizda psixolog, psixoterapevt, shifokor, 30 ga yaqin kitoblar muallifi Zebinso Ahmedovaning farzand tarbiyasi murakkab holatlarda psixolog maslahatlari kitobi haqida suhbatlashamiz. Ushbu kitobni sizlarga yanada yaqindan tanishtirish maqsadida ko'rsatuvimizga muallifning shaxsan o'zlarini taklif qilganmiz. Dastlabki savolimiz farzand tarbiyasida bolalar psixologiyasini bilishning ahamiyati haqida bo'ldi. Bola tarbiyasi bu ilm. Ilm avloddan avlodga, otadan bolaga, onadan qiziga o'tib keladigan ko'rsatmalar, taqlidlar, buyruqlar, istaklar, orzularning jamlanmasini bir so'z bilan aytganimizda bola tarbiyasi deyishimiz mumkin. Mana aytaylik, 3 yoshda bolangizga yomonsan desangiz, bola sizga qarshi chiqib, men yaxshiman deya oladimi? Yo'q, deya olmaydi. Agar siz farzandingizga sen qo'rqoq bolacha desangiz, yo'q, men qo'rqmoq emasman deya oladimi? Yo'q, deya olmaydi. U men qo'rqoqman. Men hech narsaga yaroqsizman, keraksizman degan sizning aytganlaringizni ichiga kirgizadi va xuddi shu narsaga ishonadi. Mana shuni hammasini jamlaganingizda inson psixologiyasi kelib chiqadi. Inson psixologiyasi nima degan savolga javob shu ertalabdan kechgacha sizning fikrlaringiz, hayot davomida orttirgan tajribangizga, ko'rsatmalarga, sizga qadrli bo'lgan insonlarni aytganlariga asoslanib fikrlashingiz inson psixologiyasi deyiladi. Shuning uchun ham millat psixologiyasi, shuning uchun ham bir o'zaro yig'ma insonlar qavmini psixologiyasi alohida. Ularni bir-biriga o'xshata olmaymiz. Bir-biriga zid qo'ya olmaymiz. Mana psixologiya nima degan? Endi bola psixologiyasini ta'siri, umuman tarbiyaga ta'siri qanaqa deganingizda, shu mana shu qavm, mana shu insonlar jamiyati o'zidan kelib chiqib, farzandini o'ziga o'xshatishni xohlasa va o'shanga tarbiyalasa, bu yangi bir tipda o'ziga o'xshagan psixologiya yaratdi deymiz va biz psixologlar bolani tarbiyalab berdim deya olamiz. Ushbu kitobni o'qir ekanman, farzand tarbiyasida yo'l qo'ygan xatolarimni ko'rib, ko'zimga yosh kelgan holatlar bo'ldi. O'ylaymanki, hozirgi kunda ko'pchilik ota-onalar bu kabi xatolarga yo'l qo'ymoqda. Shuning uchun psixolog Zebinso Ahmedovadan farzand tarbiyasida ota-onalar yo'l qo'yayotgan jiddiy xatolar haqida to'xtalishlarini so'radik. Birinchi ilk yozgan kitobim mana shu farzand tarbiyasidagi murakkab holatlarda psixolog maslahat. Bu kitob qanday yozganman? Men otamni yo'qotdim-da. Keyin psixologiyaga o'qib, o'zimni mana shu tushkunlik holatidan chiqarishga jazm qildim. Bir ishxona ochib oldim, etga hech kim kelmaydi. Psixiatriya bilan psixologiyani nima ekanligini ajratisha olmaydi. Mana shu paytda
من qo'limga bir ruchka olib bekor o'tirmaslik uchun nima qilsam ekan deb o'yladim. Men insonlarga yordam beray. Mana shu o'qidim shuncha narsani. Boshqalar ham o'qisin deb mana shu ilk kitobimni yozdim. Endi bu kitobdan keyin bola tarbiyasiga men juda ko'p kitob yozdim. Bola va time management, ertak terapiya, tarbiyasiz tarbiya, kichkina boladagi katta qo'rquvlar, bolangizni xavfdan asrang va 10 ta yana raskazkalarim chiqyapti. Ya'ni o'sha odamlar adashayotganini ko'rdim. O'zim ham adashganlarimni ko'rdim. Ya'ni siz o'ylaysizki, nimaga meni bolam achchiqlaydi? Nimaga meni bolam qo'rqoq? Nimaga meni bolam xafa bo'ladi? Degan savolga aniq javob berdim. Bolangizni xafa bo'lishga tarbiyalar ekansiz. O'zingiz xafa bo'lasizda yoki bolangizga men sendan xafa bo'ldim deysizda, bola xafa bo'lishni o'rganar ekan. Endi bog'chaga ketadi, nima qilib keladi deysiz? U xafa bo'lishni mashq qilib kelar ekan. Yoki men seni bobovga berib yuboraman. Men seni ana yomon odamga berib yuboraman deb bolani qo'rqitasiz. Va bolani ot deyapti bo'lasiz. Bu unutilib ketadi deb bo'lasiz. Lekin bola unutmaydi. U qo'rqoqlikka endi tayyorlandi. Yoki seni qo'lingga hech narsa kelmaydi. Ana akangni qara. Qo'shnining o'g'lini qaragin deb solishtiraverasiz. Va u hayotda o'zini emas, boshqalarni taqlid qilib, boshqalarga o'xshash uchungina yashaydi. Vaqt topolmay yashaydi. O'zini hurmat qilmay yashaydi. Mana bolani tarbiyasak xatolik nimalarga olib keladi. Dangasa, bitta gapdan qolmaydigan, xo'p deyishni bilmaydigan va yo'q deyishni bilmaydigan bolani siz ota-ona tarbiyalab qo'yasiz ekan. Endi men yaxshiman, ne bu yomon bo'lib qoldi? Bunga gapiraverib charchab ketdim. Yaxshi bo'lay demaydi. Deb endi bolaga bolalar depressiyasini ravo ko'rasiz. Va farzand sizdan, sizni tushunmaganingizdan, sizni hurmat qilmaganingizdan qochadi. Bilasizmi qayerga qochadi? Kasallikka qochadi. Endi kasal bo'lib sizdan rahmingizni, mehringizni so'rash boshlaydi. Mana qanchalik og'ir bitta xatolik. Navbatdagi savolimizga farzand tarbiyasi murakkab holatlarda psixolog maslahatlari kitobida javob berilgan. Biz kitobni sizlarga yanada yaqindan tanishtirish maqsadida ushbu savolni takrorladik. Bolalar nega qaysarlik qiladi? Aslida qaysarlik yaxshimi yomonmi degan so'zdan boshlaydik. Menga ota-onalar telefon qilishadi. Shu bolam shunchalik ham qaysar dedi. Hech kimdan qo'rqmaydi, birovdan qo'rqish kerak-ku bola dedi. Sizlarga savol. Nima bolangiz birovdan qo'rqish kerak? Nima uchun bolangizda birovdan qo'rqishni juda ham istayapsiz? Nima uchun? U qo'rqish kerak emas. U dunyoni yaxshi ko'rishi kerak. Yaxshi yomonni ajratish kerak. Sizni tushunishingizni, sizni hurmat qilishingizni talab qila olish kerak. Mana sizda advokatingiz bor. Bolangizda advokati bormi? Mana sizni haq-huquqlaringizni himoya qiladigan ko'zingiz o'tadigan qancha qonunlaringiz bor? Bolangizda shunaqa qonunlari bormi? Endi ko'ringki, bolaga qanchalik qiyinligini. Ana shu qaysar bola o'z qaysarligi bilan sizdan talab qiladi. O'ziga mehr talab qiladi. O'ziga imkon talab qiladi. Va u o'ylanki toshib ketayotgan suv. Agar suvga bir yo'nalish ochmasangiz, u toshib hamma joyida ko'lmak qilaveradi, daryo qilaveradi. Agar uning ichki resurslariga siz yo'nalish bersangiz, bola qaysarligidan unumli foydalanadi. Va biz psixologlarni oddiy insonlarni tilida qaysarlik deb atadik. Aslida esa qaror chiqarish qobiliyatini balandligi deb atamiz.
u shunaqa mustahkam o'z fikriga ega bo'ladiki, u yomon emas. Lekin o'sha mustaqil fikrsiz yaxshi bo'lmasligi mumkin. Buning uchun bolani qaysar deb urish kerak emas. O'sha yaxshi yomonni tanishish kerak. Bola yerga yotib, dumalab, o'zini ko'rsatib, oyoqlarini dop-dop yerga urganini siz tushuna olmaysiz. O'zini ko'rsatyapti, mendan o'ch olyapti, hammani oldida uyaltiryapti deysiz. Lekin bola mana shu holatda o'ziga yo'l topa olmaydi. U ichida to'lib toshib ketayotgan hissiyotni chiqarish kerak endi. Sakrab, dumalab chiqarish kerak. Va shuning uchun bolaga yo'q deyishdan oldin 2 marta ha deyishingiz kerak. Masalan, uyda sakrash mumkin emas. Ko'chada sakrash mumkin va bolalar o'yingohida sakrash mumkin. Baqirib gapirish mumkin emas dedingiz va qatta baqirish mumkinligini tushuntiring. Hayvonot bog'ida ham osmonga qaraganing, ko'chada bir marta baqirishga imkon bor deng. Bola mumkin degan narsani bilishi kerak va mumkin emas degan narsani bilishi kerak. Agar siz tushuntirib bera olmasangiz o'sha qaysarlikni yomonligini, hozir buni mumkin emas deb aytdim. Mumkin emas degan so'zni shunday aytingki, u muloyim chiqmasin va qahrli chiqmasin. U fakt sifatida chiqsin va bola shu zahotiyoq to'xtaydi. Nimaga? Bola faktni eshitganda to'xtaydi. Agar yumshoqlikni eshitganda battar qiladi, qahrni eshitganda qo'rqib urib ketadi. Qachonki siz o'sha o'rtadagi ovoz bilan, o'rtadagi yuz bilan faktli yuz, befarq emas bu. Faktli yuz bilan mumkin emas deganingizda u qaysarlikdan to'xtaydi va nima qilish kerak deb sizdan so'raydi. O'ylaymanki, bizni kuzatib turgan tomoshabinlar ushbu kitobni o'qishga oshiqib ketmoqdalar, lekin hali kitobni xarid qilguncha farzand tarbiyasi bilan shug'ullanish lozim. Shuning uchun biz muallifga hali kitobingizni o'qimagan kishilarga qanday maslahat berasiz deya yuzlandik. Farzand tarbiyasini bitta yagona ustuni bor. Farzandingizni hurmat qiling. Agar farzandingizni hurmat qila olsangiz, hammasi o'z o'rniga tushadi. Siz uni tushunishni boshlaysiz, u sizni tushunishni o'rganadi. Siz unga mehr berishni boshlaysiz, u sizga mehr berishni boshlaydi va har doim esingizda bo'lsin. Farzandingizni pasporti bor. Uni oti xuddi siz bilan tengma-teng banda. Uni urush, haqoratlash, kaltaklash, so'z bilan azor yetkazish va qalbiga mixlangan yaralar paydo qilish hech mumkin emas. Kitob o'qishning inson psixologiyasiga ta'siri qanday? Keling, bu haqida mutaxassisdan javob olamiz. Bolangiz kim, bilasizmi? Bolangiz sizning qarigan chog'ingizdagi kuningizdir. Yaxshi tarbiya, chiroyli, muloyim, muattar qarilik, yomon tarbiya ko'z yosh bilan jamiyatdan uzr so'ragan holdagi qarilikdir. Yomon tarbiyani oqibatida farzandlaringiz jamiyatning bir bo'lagiga to'sqin bo'lishni boshlaydi va siz bundan birinchi o'rinda aziyat chekasiz. Endi farzandni tarbiyalash uchun sevinsa psixolog sifatida, men shifokorman, shifokor sifatida qanaqa bitta maslahat bera olasiz desangiz, men aytaman, kitob o'qish deyman. Agar o'zingiz kitob o'qiy olmasangiz, farzandingizga beradigan narsangiz bo'lmaydi. Agar o'zingiz ertak o'qimagan bo'lsangiz, farzandingizga ertak aytib bera olmaysiz. Agar sizni o'zingiz buyuk insonlar qanday bo'lishi kerak degan tarixiy kitoblarni o'qimagan bo'lsangiz, bolangizga ravon nutq bilan o'sha buyuk insonlar tarixini aytib bera olmaysiz. Bolangiz qanday bo'lishni xohlaysiz? Siz o'shanday bo'ling va bola
sizga, sizga va yagona sizga taqlid qiladi. Farzandingiz buyuk bo'lishini orzu qilyapsizmi? Farzandingiz salohiyatli, odobli, boshqalarning oldida g'urur, faxr tuyg'usini paydo qiladigan inson bo'lishini. Yelkasida kuchi bor, belida mardlik kamari bor, yuzida ibosi bor bo'lishni xohlayapsizmi? Bugunoq birgalikda kitob o'qishni boshlang. Mana shu kitobning ichida farzand tarbiyasida psixolog maslahati kitobimda ichida juda ko'p rivoyatlar bor. Ana shu rivoyatlarni farzandingizga aytib bering va keyin farzandingiz uni sizga aytib bersin. Mazmunli suhbatlar uchun Zebun Sohmedovaga o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Bizni kuzatib boring. Yaxshi kitob hamisha hamrohingiz bo'lsin.